Bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi, akalar. Mana shu бензопила miz, ya'ni Taygi firmasiga tegishli bo'ladi. Hali ham boshqa do'konlarda yoki boshqa joylarda bu бензопила miz 850 ming yoki 650 ming, 550 ming so'mlarga sotilayotgan бензопила ni Agroservis do'koni mana shu бензопила ni mutlaqo tekinga, 1 so'm pulsiz tarqatib yuborilmoqda. Tekinga olish sharti: hoziroq mana shu videoga bitta layk tugmasini bosib, kommentga kirib, omad yozib qoldiring. Do'konimizga kelganingizda aytib o'tilayotgan narxlardan olib kalmagan qilmang, hattoki bonuslar chaqib olib ketasiz. Bonusini video davomida tushuntirib o'tib, videoni oxirigacha ko'rishingizni iltimos qilib qolamiz. Ko'pchilik akalarimiz kommentariyaga yozishyapti: "Ukam, man kattakon bog'larim bor, shuning uchun menga karcher apparati hamda original 7 ot kuchli motoblok kerak", degan ekanmiz. Shu Agroservis do'koniga original 7 ot kuchli motoblok hamda orqasida karcher sistemasi yetib keldi. Hozir bular qisqacha ma'lumotlarni hamda narx-navolarni tashkil o'tib ketaman. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastida nomer qoldiryapman, orqaga chiqib olishlar mumkin bo'ladi. Xo'p, birinchi bo'lib motoblogimizni ma'lumotni berishdan boshlaymiz. Motoblogimiz original Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan Texa motoblogi bo'ladi. Xo'p, buni yoqilg'ilari benzin boklari 3 litrli. Buni original deyishimdan sabab motorlari 170 F motor, korobkalari esa kattakon 450 talik korobkalardan qo'yib olib kelingan bo'ladi. Benzin soatga benzin расход i 700 grammdan 1 litrgacha расход qilib bera oladi. Yurg'izish joylari заводной orqali yarim toshga yuradi. Воздух lar esa масляный filtr qilib ishlangan. Масляный filtr deyishimdan sabab siz chang ish qiladigan bo'lsangiz yoki плуг tortishingiz, chizel qilishingiz, kultivatsiya yoki frezada ish qilmoqchi bo'lsangiz, buni korobkasi shuning uchun kattakon qilib olib kelganmiz. Воздух ni gapiradigan bo'lsam, siz chang pang ish qilayotganingizda hamma changlar mana shunga kelib o'tiradi va motoringizga o'tadi. Bekorga biz bunga aytdimiz 50 gramm moy quyib qo'yishingiz kerak deb. 50 gramm moy quyishingizni sababi bunga kelayotgan chang pang hammasida uzida ushlab qoladi hamda bu chang pang hammasini motoringizga o'tkazmaydi, motoringizni uzoq vaqt xizmat qilishga olib kelib bera oladi. Xo'p, ballonlari kattakon 400 ga 10 ballonlardan o'zidan yaxshi charm ballonlardan qo'yib ishlagan bo'ladi. Rullarni gapiradigan bo'lsak, rullariga gap bo'lishi mumkin emas, juda ham uzun qilib ishlagan variant bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, buni uzunligi sababi motoblogingizda orqasi arava bilan ketasiz, shuning uchun uzunroq qilib qo'yganmiz. Bemalol mana shu holatda o'tirib keta olishingiz mumkin. Rullarni mana shu joyda o'zidan tepaga pastga qilib ishlatishlar ham mumkin. Oldinga ikkitadan, orqaga bittadan скор lari mavjud bo'ladi. Xo'p, hamda холостой ход, задний ход lari, splendorlari ham mavjud. O'chirib yoqish bitta knopka orqali bajariladi. Oldinga ursangiz 1, o'ziga tortsangiz 2 скор lar bilan bo'ladi. Men hozir urayotganimda splendorni izi urishingiz kerak, lekin splendorni izlaydigan bo'lsangiz, korobkangizni ichidagi шестерня ni to'kib yuboradi. Xo'p. Endi bir motoblogimiz orqasida qishloq xo'jaligi von bor, qishloq xo'jaligi orqasida qishloq xo'jaligi von bor, qishloq xo'jaligiga suv nasos, karchabatlarni bemalol установка qilishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, endi motoblogimizni tanishtirdik. Bu motoblogimiz o'zi komplektda chiqadigan narsasi 4 qatorda 8 qator bo'lgan komplektda frezasi bo'ladi. Har biri bo'lonidan qilib ishlangan bo'ladi. Kimgaki mana shunaqa original 7 ot kuchli Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan Texa motoblogimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerimni qoldirdim, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Cheklanmagan miqdorda motobloglarimizdan bor, ko'rishinglar mumkin. Assortiment juda ham kattakon qilib ishlangan bo'ladi. Endi ukam, motobloging hamma yo'g'ini tanishtirding, aravasi, karta sistemasi degan ekanimiz uchun hozir buni ham birin qator tanishtiraman. Aravamizda dishlari aylanma universal dishlar hisoblanadi. Aylanmagan sababi burilayotganingizda sizga 360 gradusga bemalol burilib bera oladi. Ko'rishinglar mumkin. Turgan joyimda mana shunday burib olaman. Sababi chunki dishlari aylanma dishlar qilib ishlangan. Motoblogingiz aylanib ketgan taqdirda ham aravani orqasiga suvlariga hamda karchapatlaringizga hech nima qilmaydi. Chunki dishlasi aylanma universal dishlar qilib ishlangan hisobiga yoki aravangiz ag'anib ketsa ham hech nima bo'lmaydi. Aravamizda o'tirish, oyoq qo'yish joyi taxtadan qiladi. Chunki hozir endi kuz va qish mavsumi yetib keldi, akalar. Sovuqda temirda o'tirmaysiz, taxtada o'tiraverasiz. Aravamizni hamma yo'g'i konteyner risaldan qilib ishlangan bo'ladi. Buni eng qiziq tomoni, burchaklarni biz profilga o'xshatib bukib qo'yganmiz. Bukkan sababi, siz mana shuni karchilarimizni olib qo'yganingizdan so'ng yuk toshish ham mumkin bo'ladi. Agar sal og'irroq ezilib ketaveradigan narsa bo'lsa, mana shu joyda o'ziga chiqarib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, balonlari kattakon mashina balonlaridan qo'yib ishlangan hisoblanadi, akalar. Aravamizda 350 litrli ёмкость lar ham mavjud, ko'rishinglar mumkin. Bemalol 350 litrli narsalarni quyib yurishi ham muhim bo'ladi. Karcherimizni yuqori turadi benzin boklari 3 litrli, bunda ham yurish joyi zavodni orqali sizlarga aytdim, Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqargan motoblok hamda Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqargan karcher apparatimiz, ko'rishinglar mumkin. TX karcher apparatlarimizdan bo'ladi. Karcherlar kattakon 90 talik karcherlardan qo'yib ishlagan, kompressorlar ham juda ham yaxshi. Bemalol 3 kishi bilan sesda bo'lishi mavjud bo'ladi. Videoni boshida aytib o'tdim, tekinga mana shu tagiga бензопила sini yoki boshqa turdagi бензопила, ключ набор, шуруповёрт nima berishini hammasini aytdim. Videoni oxiriga yetib kelyapmiz, akalar. Va'da, mutlaq tekinga 1 so'm pulsiz mana shu бензопила ni beraman. Gapimizga albatta isbotlab beramiz. Biz do'konga kelib, o'ziga bitta yoqqan motoblok xarid qilib olasiz. Narx-navolarni kelishilgan holatda plyus minuslar bo'ladi. Undan so'ng barabanimizni aylantirasiz. Barabanimizni xo'p, o'ngami, chapga, o'ngami, chapgami aylantirishdan farqi yo'q. Kirib kelganingda бензопила larimiz, движок larimiz, karcher apparatlar, suv nasos, сварочный apparat, xullas 100 xildan oshiq texnika joylarimizdan mavjud. Barabanimizga yetib keldik. Barabanda aytdim, o'ngami, chapgami aylantirishdan farqi yo'q dedim. Tepasida qora nuqta bor, bitta pachinda bo'lsa turadigan bu narsa. Aylantirasiz, qaysi sovg'a tushsa, xuddi sovg'ani berib olaman. Shurpa tushadimi, drel tushadimi, bolgarka tushadimi? Mana shu yerda turgan 100 xildan oshiq sovg'amiz bittasi tushsa, sizga mutlaqo tekinga berib yuboraman. Бензопила, xo'p, ключ набор, шуруповёрт lar, drel apparatlari, xullas yana har xil sovg'alarimiz hammasi shuni ichida joylashtirilgan. Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni. Videomiz yoqqan bo'lsa, do'stlarga ham ulashib qo'yamiz hamda keyingi videolar o'tkazib olmaslik uchun pastda obuna tugmasi turibdi. Obuna tugmasini ezib qo'yamiz hamda keyingi videolarimiz albatta qiziqarli va sizga manfaatli video bo'lishi aniq. E'tiboringlar uchun rahmat, joninglar sog' bo'lsin.